Bu yoqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kelinglar. Yaxshimisizlar? Nechiksizlar, sog'liqlar yaxshimi? Qani kelinglarchi, endi bularda aksiyaga qo'yganmiz. 80 dan 60 dan sotgan koftalarimiz mana. Bularni 40 ming so'mdan qo'yib beramiz. 40 ming so'mmi? 40 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bemalol kelishaversin, lekin soni oz qoldi. И bularimiz bor. Obunachilar. Buni цвет lari dim ko'p. Mana. Ko'ryapsizmi? Bir 5 xil цвет imiz bor bularda. Ko'kidan, qorasidan mana. Bularni hammasini 30 ming so'mdan berib yuboramiz. 30 ming Aksiyada so'mdan 30 ming obunachilar. so'm. Цвет i 5 xil. Bu ikkovsi 40 ming so'mdan, bular 30 ming so'mdan. Yubkalarimiz bor mana. Qissalari ham bor bu yubkalarimiz. Bularni 60 ming, 60 ming, 120 mingga пара bilan qilib beramiz. 120 ming Цвет lari so'm bor. olib ketasizlar Ha, kelib bemalol xarid qilishaveradi. Uzun fasonsa uzun fason, kalta desa kaltasi bor mana. Yana. Kissali esa kissali, kissasizi ham bor, ikki xili bor. Bular hammasi 60 ming so'm. Mana koftalarni ko'rsating. Mana. Koftalarimiz hammasi 60 ming so'mdan. Uzunrog'i deb yosh yo'lli katta-katta великан deganiga ham bor. Kalta fason kostyum hisobidasi ham bor. Yana. Bular 60 ming so'mdan. Kasbasi 60 Xitoy. ming so'mdan obunachilar. Endi qarang, mana bitta yigitlarimizga bor. 20 ming so'mdan. Yana bularimiz 52 dan 56 gacha. 20 ming so'mdan. Bularni ham цвет i dim ko'p mana. Bularni hammasi 20 ming. Ava, ko'ringlar, bunday bahoni aylanib ko'rishsin. Endi ko'ylaklarimiz keldi. Mana duxobali bularimiz 60 ming so'm, bular 100 so'mlik. Bular yuzliklar. Mana ular 60 ming so'mliklar mana. Мрамор. Buni materiali nima? Мрамор. Bular tozasi. 100 so'm, 60 ming so'm. Erkaklarimizni qarang. Aksiyaga tashlaganmiz. Mana shu yerda hamma narsamiz 50 ming so'mdan. 50 mingdan. Qalini ham bor. Ichlari начёс lilari ham bor mana. Yani ichi начёс li obunachilar. Ava, obunachilarimizga mana 50 ming so'mdan qo'yganmiz mana. 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. Necha yerda bunday jo'naklar. Ava, ko'ylaklari ham bor, yoqali ko'ylaklari ham bor mana 50 ming so'mdan. Jaketlarimiz. Ko'ringlar. Jaketlar 80 ming so'mdan, цвет lari bor. 80 ming so'm jaketlar. Shimlarimizni 80 ming hammasini erkak-u ayol, женский, мужской qilib tashladik 90 dan. 90 ming Tugatishga. so'mdan. 90 ming Размер larni topib so'mdan. bo'ladi axir. Размер lari yo'q. Размер lar har xil, o'ynagan. Размер lari har xil. Ava, sochiqlarimiz bor. Bularimiz 15 ming so'mdan. Mana. Yani 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan bulari. Цвет lari bor. Bu ham biri katta bo'ladi, biri kichkina размер bo'ladi. Bular. Bu 50 ming so'mligi, bular 40 ming so'mligi. Bu ikkitalik, bu 10 talik. 10 dona bor shunda. Bu 10 dona 40 ming so'm. Bular biri katta, biri kichkina 40-50 ming so'mlik. 40 ming, 50 ming. Xudo xohlasa kelishaveradi. Ikkinchi kunga yangiliklarimiz, aksiyalarimiz bor. Ikkinchi kunga dim zo'r, xudo xohlasa, yangiliklar keladi. Asa sog' bo'ling. Hammangizni shu Sog' bo'ling. Qolamiz obunachilar. Kelib turinglar. Hammaga xayr, sog'lom bo'ling. Salomat.